Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Mavlono Muhiddin qandaydir noxush o'ylardan ko'ngli g'ash bo'lib, xuftondan keyin to'shak yozdirib yotib qolgan edi. Bir mahal mehmonxonaning eshigi qattiq taqilladi. Mavlono apil-tapil o'rnidan turib, shamdondagi shamni yoqdi va yana yopirilib kelgan sovuq tuyg'ulardan yuragini hovuchlab eshikni ochdi. Bo'sag'ada otasi Salohiddin zargar turardi. Qo'lida sham, boshida duxoba duppi ustidan o'ralgan oppoq salla, ignida ma'rakalarda kiyadigan zarboftun. Salohiddin zargar qayoqqadir ketayotganga o'xshardi. U qo'lidagi shamni puf deb o'chirib, mehmonxonaga kirdi. O'g'liga eshikni yop deb imo qildi-da, to'rga o'tdi. Lekin o'tirmay o'g'lini kutib turdi. Eshikning zulfunchasini solib, o'g'irilib qaragan Mavlono Muhiddin otasining sovuq nigohiga ko'zi tushib, eti uvushib ketdi. Suyukli ustoding, Muhammad Tarag'ay ibn Shohrux Mirzo Ulug'bek olamdan o'tibdi. Mavlononing qo'lidagi kumush shamdon uchib ketib, ipak gilamga tushdi. Salohiddin zargar yugurib borib shamni oldi va ko'zlari yonib o'g'liga qaradi. Qachon? Dedi Mavlono Muhiddin shivirlab. Shu bugun. Boshi tanasidan judo qilinib tur. Kim judo qiladi? Kim bo'lar edi? Salohiddin zargar zaharxanda bilan kuldi. O'z pushti kamaridan bo'lgan zurriyoti Shahzoda Abdullatov. Yo Rab, endi qirg'in boshlanur, dedi Salohiddin zargar. O'g'lining vahimali shivirlashiga e'tibor bermay. Ustozingning barcha xeyshu aqrabolari, do'sti shogirdlari shahzodaning qahriga yo'liqadur. Ta'qib ostida qoladur. Nechun? Nechun? Salohiddin zargar kalaka qilganday ishshaydi. Shunga ham aqlingiz yetmaydimi? Hamma davr, hamma zamonda shunday bo'lgan o'g'lim. Eski tun yangi xo'jayinga to'g'ri kelmaydir. Ko'plar qirg'inga uchraydir. Ko'plar rahmatlik Mirzo Ulug'bek yangliq kallasidan judo bo'ladir. Mavlono Muhiddin qizlarnikiday serkiprik ko'zlarini yumib, lablarini pichirlatib, yuziga fotiha tortdi. U oyog'ida zo'rg'a turar, agar yonida darg'azab otasi bo'lmasa, hozir yiqilib tushar edi. Salohiddin zargar buni payqadi chamasi sal yumshab. Haq taolaga shukr kim, buni bilganday Nizomiddin xomush hazratlariga pirim deb qo'l bergan ekan men, dedi. Sening takabbur shohinga inonib o'ltira berganda, bilmam, holimiz ne kechar ekan. Men pirim huzuriga ketdim. Hazratim seni ham chaqirtiradilar. Bora sen. Beay parvardigor, gunohimni af etgaysiz deb oyog'iga yiqilasen. Shayton yo'ldan ozdirganini aytib yig'laysen. So'zim ayonmi? Nechun gungday bezrayib turibsen? Ayon vala ne'mat. Foniy dunyo yumushlaridan yuz o'girganimga ko'p bo'lgan va lekin buni aytmoqqa takabbur shohdan qo'rqar edim dersan. Vali ne'mat, jannat makon ustoddan ko'p yaxshilik ko'rgan edik. Yaxshiliklar ko'rgan bo'lsang, so'zla. Masjidi jomining minbariga chiqib jar sol. Qaltiroq bosgan Salohiddin zargar xuddi o'g'lini uradiganday mushtlarini tugib uning yoniga keldi. Yaxshiligimish. Ulardan ko'rgan jabru jafo yodingdan ko'tarildimi? Suyukli o'g'li do'zaxiy Abdulaziz ne qildi? Allohdan tilab olgan qizing Xurshida, ko'zimning nuri, guluzorim g'unchasi ne bo'ldi? Mavlono Muhiddin ko'zini otasining cho'g'day yongan ko'zlaridan olib qochdi. Oqarib ketgan lablarini zo'rg'a qimirlatib, "Ustod shahzodaning bu ma'shum qilmishidan bexabar bo'lgan" dedi. Bexabar emish. Salohiddin zargar g'alati hihihlab kuldi. Barakallo, senday koinot sirlarini bilgan allomai munajjimga. Alloma emas, besavod avom sendan yaxshidir. Bilib qo'y, hey muallimul avval arastu. Erta bir kun qirg'in bo'lganda hammadan burun sening boshing ketadir. Hamma allomalar orasida birinchi bo'lib sening kallang qilishdan o'tadir. Sening uyingga o't qo'yiladir. Sening. Salohiddin zargar o'g'lining musht yegan odamday chayqalib ketganini ko'rib, birdan hushyor tortdi. Uni qo'ltiqlab olib, darcha oldidagi kursiga o'tkazdi. Tokchadagi choynakdan choy quyib, qo'liga tutdi. Mavlono Muhiddin tishlari piyolaga shaq-shaq tegib, bir ikki ho'plam choy ichdi. Salohiddin zargar o'g'liga tikilganicha uning tepasida bir lahza turdi. So'ng shaxtidan tushib, "Af et o'g'lim", dedi ohista.
Men qattiq so'zlasam, sening taqdiringni, xonadonimizning taqdirini o'ylab so'zlayman. Xonadonimiz tepasida qora bulutlar aylanib yuribdi. Biz Amir Temur, Alloh taolo ularga bog'i rizvonni makon qilg'ay. Amir Temur avlodidan yaxshilik ko'rgan bo'lsak, yomonlik ham ko'rdik. Va lekin Shahzoda Abdullatov ustodingning shogirdlarini qidirganda hammadan burun bizga ishora qiladigan g'animlar bordir, bolam. Sen sabiylik yoshidan chiqqansen. Buni anglamog'ing kerak, o'g'lim. Mavlono Muhiddindan sas chiqmadi. U boshini osiltirganicha bir nuqtaga tikilib o'tirar, yolg'iz shamning zaif shu'lasida uning so'nik yuzi murdaday jonsiz va allaqanday qo'rqinchli tuyulardi. Salohiddin Zargar qovog'ini solib, "Pirim huzuriga ketdim", dedi. "Chaqirtirsa borarsen, boyagi so'zlarimni aytarsen. Bilib qo'y, boshqa chora yo'qdir, bolam." U bir-bir bosib xonadan chiqdi. Otasi chiqishi bilan Mavlono holsizlanib to'shakka cho'zildi, lekin uxlay olmadi. Ko'zini yumsa, nigohi oldiga qilichdan qochib, boshini qo'llari orasiga yashirgan ustod kelar, tanasidan ajralib, qon aralash tuproqda yumalab yotgan kallasi xayolidan chiqmas, yuragi o'ynab, o'rnidan turib ketardi. U tong otguncha o'zi bilan o'zi olishib chiqdi. Shuning uchunmi, boshqami, ishqilib Subhidam Salohiddin Zargar aytgandek, Hazrat Nizomiddin Xomushdan odam kelganida Mavlono Muhiddin hatto biroz yengil tortdi. Qalandar Qarnoqiy sovuqda qaqshab qolgan oyoqlarini uqalay-uqalay o'rnidan turdi. Kechasi ko'tarilgan shamol tingan hisob, sevalab o'tgan yomg'irdan keyin havo salqin, musaffo edi. Oqara boshlagan tiniq osmondagi bitta yarimta yulduzlar go'yo sovqotayotgandek holsizgina miltirardi. Necha kundan beri shahar uzra qora qanot yozib ko'kda suzib yurgan qora tahlika hamon tarqamagan, ko'chalar, dahalar kimsasiz, jimjit, eshiklar, darvozalar qulf. Faqat mozori kalonga boradigan tor ko'chada bir ikkita do'kon, chilangarlar, temirchi va tunukasozlar ustaxonasi ochilgan. U yerdan temirlarning taraq-turug'i eshitilardi. Hazrat muridlari Qalandar Qarnoqiyni darvozada kutib olishdi. Chinor tagidagi o'choqlarga doshqozonlar osilgan tashqari hovlidan olib o'tib, to'g'ri ichkariga boshlashdi. Uch tomoni mahobatli koshonalar bilan o'ralgan ichkari hovlining o'rtasida tanish marmar hovuz. Hovuzning kumush favvoralaridan otilgan suv, tagiga guldor sopol parchillar yotqizilgan ariqchalarga quyilib, jildirab oqmoqda. Oldinda borayotgan murid, devorlari och feruza rangga bo'yalgan dahlizdan o'tib, chap qo'ldagi o'ymakor eshikni ochdi va Qalandarga yo'l berdi. Qalandar bir zum to'xtab, nafasini rostladi-da, salom berib ichkariga kirdi. Kirdi-yu, nechundir yuragi shig' etib poygakda to'xtadi. Yeri va devorlari taka turkman gilamlaridan gul-gul yongan tanobiy xonaning to'rida, janob Nizomiddin Xomushning chap yonida qat-qat shohi ko'rpachalar ustida Hoja Salohiddin Zargar o'tirardi. Boshida oppoq salla, egnida zarbof tun. Salohiddin Zargar qo'lidagi mittagina chinni piyolaga sharbat quymoqda edi. Qalandar Qarnoqiy qo'l qovushtirib salom berib kirganida u yalt etib qaradi. Lekin tanimadimi yo tanisa ham o'zini tanimaganlikka oldimi, indamay bosh irg'adi-da qo'lidagi munaqqash piyolani Hazratga uzatdi. Hazrat uning qo'lidan piyolani olib, sharbat ho'plarkan, "O'tir darvesh", deb buyurdi. Qalandar kamoli ehtirom bilan qo'l qovushtirganicha ostonaga tiz cho'kdi. Nizomiddin Xomush o'siq baroq qoshlarini bir-biriga tutashtirib yer ostidan unga tikilib o'tirardi. "Xo'sh, ul dargohi kufriyotda ne xabar bor? So'zla." Qalandar o'tirgan joyida bir tebranib qo'ydi. "Osoyishtalik, pirim." "Xo'sh, ul dargohga ko'milgan Amir Temur tillalaridan xabar topdingmi?" "O'limdan xabarim bor, va lekin tilladan xabarim yo'qdir, pirim." "Boshingni ko'tar, darvesh, ko'zimga qarab so'zla." Qalandar boshini ko'tarib Hazratning cho'g'day yonib turgan ko'zlariga tik qaradi. "Billohi azim, pirim, osiy banda pushti panoh pirimning amrini vojib bilib, bir hafta rasadxona darvozasidan jilmadim. Kelib ketganlarni tunu kun nazorat qildim, Hazratim."
Xo'sh, birda bir murtad qadam bosganini ko'rmadim, Pierim. Burnog'i kun xuftonda qayda yerding? Qalandarning miyasida biladi degan so'z yashinday yarq etdi. Burnog'i kun xuftonda kun sovuq bo'ldi, Pierim. Faqir isinmoq niyatida soyda ot boqib yurgan yilqichilarga tushdim. Isinib qornimni to'ydirib qaytdim, Pierim. Hazrat oppoq simobiy sallasining uzun pechini jahl bilan orqaga siltadi. Xorijiy yillardan kelgan bedillar kitobi, makruh risolalar, kufr yozuvlar, sharmi hayosiz suratlar joyida turibdirmi? Yo'q, bilmaydi. Alaqushchining ishlaridan bexabar. Joyida bo'lmog'i darkor, Pirim. Ul dargohga pashsha ham kirib chiqmasa, kitoblar qayon ketur, hazratim? Xo'sh, ul beparxez shoh Mirzo Ulug'bekning shogirdi, nomuborak nomi yodimdan ko'tarilmish. Alaqushchi, dedi Salohiddin Zargar. Mavlona Alaqushchi. Alaqushchi qayda? Yo Rabbiy, bilib so'raydimi bu yo bilmay so'raydimi? Bir hafta darvozada o'ltirib, ul zotni ko'rmadim, Pirim. Borakalla darvesh, tilla joyida, bedillar bitgan kitoblar joyida, nobakor shohning betafiq shogirdi joyida. Hammasi joyida. Janob Nizomiddin xomush zaharxanda bilan yostig'ining ostiga qo'l yugurtirib, urchiqdekkina shaqildog'ini olib shaqqillatdi. Ostonada tanish murid paydo bo'ldi. Mavlona Muhiddin keldimi? Kelsa ayt kirgay. Qalandar qarnoqi yalt etib Salohiddin Zargarga qaradi. Zargarning yupqa lablarida sovuq tabassum jilva qildi. Mavlona Muhiddin eshikni tovushsizgina ochib kirdi. Lablari pichirlab, tovushsizgina salom berdi-da, oyoq uchida yurib, ko'rsatgan joyga jimgina cho'kkaladi. Qalandar qarnoqi yuragi gurs-gurs urib, boshini osiltirib o'tirar, 5-6 yil tahsil ko'rgan ustozining yuziga qarashga jur'at eta olmas, go'yo hozir mudhish bir narsa ro'y berishidan qo'rqqanday qaltirar edi. Mavlona Muhiddin, alhol siz bul darvesh birla shakkoklar uyasi bo'lmish. Hazrat kinoyamuz kulib qo'ydi. Sizga yaxshi ma'lum bo'lgan sharorat uyasiga borursiz. Qalandar qiziqsinib, yer ostidan ustoziga ko'z tashladi. Mavlona Muhiddin boshida otasinikidan ham katta oq salla, egnida movut chakmon ustidan kiygan uzun oq rido, ingichka qo'llari ko'ksida, ko'zlarini yerga tikib o'tirar, uning o'tirishida butun vujudida qandaydir bo'lakcha bir mutelik bor edi. Nechun indamaysiz, Mavlono? Mavlona Muhiddin allaqanday pitirlab. Sizning so'zingiz barcha ahli mu'minga hukmi joriydir, Pirim, dedi g'udranib. Yodingizda bo'lsin, Mavlono. Siz bandayi g'ofil ham ul dargohi kufriyotda zalolatga yuz tutgan erdingiz. Va lekin al-ma'murin ma'zurin. Siz ul shohi sharir xizmatida erdingiz. Alhamdulilloh, bul savob yumushlar ila gunohingizni yuvgaysiz. Alqissa, ul dargohga yig'ilgan bedillar kitobining birisi ham yo'qolmasligi darkor. Siz bul kitoblarni bilursiz, Mavlona. Bas, mana u darvesh birla borib ko'rib kelgaysiz. Ul kitoblar joyida turibdirmi, yo shohi sharirning beiymon shogirdlari yashirmoqqa yuz tutmishmi? Kalomim ayonmi, Mavlona? Mavlona Muhiddin lablari bilinar-bilinmas qimirlab. Ayon, Pirim, dedi. Kamina yana bir sirdan voqif turmen, dedi janob Nizomiddin. Murtad shoh Mirzo Ulug'bek ul Fotihi Muzaffar pokiza ruhlari Ravzai Rizvonda masrur bo'lg'ay Amir Temur javohiratini shul dargohga yashirgandir. Diyonatsiz shogirdi Alaqushchining qo'liga topshirgandir. Ahbobingiz Alaqushchiga ayting. Ahbobingiz deganda hazratlari Salohiddin Zargarga qarab yana bir kulimsirab qo'ydi. Qaysarlik qilmasin. O'qdingmi, bolam? O'qdim, Pirim. Alaqushchiga yetkaring. Jannat makon Amir Temur ganjini yashirmoq gunohi azimdir. Yana yetkaring. Shahzodai valaaxt ham voqifi asrordir. Hazrat Nizomiddin xomush ko'zlarini yumib, lablarini pichirlatib, oq fotiha berdi. So'ng nechundir, qo'rqmang, Mavlono, yoningizda sipohlar ham bo'ladir, deb qo'shib qo'ydi. Mavlona Muhiddin shoshqaloqlik bilan o'rnidan turdi. Turayotib, ko'zi beixtiyor Qalandar qarnoqining ko'ziga tushdi-yu, ozg'in, zahil yuziga qon tepib, sallasi tagidan chiqib turgan katta quloqlari lovullab ketdi. Uyaldimi
yo qo'rqdimi? Dedi Qalandar xayolida. U Mavlononi kutib turmasdan orqasi bilan yurib xonadan chiqdi. Mavlona Muhiddin janob xomushning huzuriga tashrif buyurarkan, ko'nglining bir chetida uning nimalar deyishini tusmonlar edi. Lekin bu dargohda Qalandar qarnoqiga duch kelaman degan o'y yetti uxlab tushiga ham kirmagan edi. Xayriyat, u ham bu foniy dunyodan yuz o'girib, zohidlikni ixtiyor etibdi. Bilaks, kirmagan ko'chasi, ko'rmagan balosi qolmagan bu Qalandarning oldida nima qilar edi? Hazratlarning savollariga nima deb javob berar edi? Uni endi faqat bir o'y, bir xayol tashvishga solar edi. Alaqushchi uni qanday qarshi oladi? Nima deydi? U o'zi alaqushchining ko'ziga qanday qaraydi? Unga nima deydi? Bu o'y, bu tashvish hatto darvozada kutib turgan 3 nafar suvoriyni ko'rganda ham xayolidan ko'tarilmadi. Mavlona Muhiddin alaqushchini yaxshi bilar, uning bir so'zli odam ekanini, aytganidan qaytmaydigan bir qaysar ekanini ko'rgan edi. Yo u ham Mirzo Ulug'bekning fojiali taqdirini eshitib o'ylanib qoldimikan. Shoyat shunday bo'lsa, shoyat. Mavlona Muhiddin dilida tug'yon, ko'z oldida qandaydir tuman, go'yo kalima keltirayotgandek, shoyat so'zini takrorlay-takrorlay rasadxonaga yetganini ham bilmay qoldi. Faqat kuz oftobi charaqlab turgan rasadxonaning yuksak peshtoqlarini ko'rgandagina hushiga keldi. Keldi-yu, go'yo 20 yil umri o'tgan rasadxonaga emas, mudhish bir choqqa yaqinlashayotganday ot ustida g'ujanak bo'lib oldi. Aksiga olib, darvozani alaqushchi o'zi ochdi. Ignida uzun qora chakmon, boshida mudarrislar kiyadigan uchlik qora taqiya, sovuq bo'lishiga qaramay ko'ksi ochiq. Alaqushchi har narsani kutsa ham Mavlona Muhiddinni kutmagan edi. Ko'zlarini katta ochib, bir Qalandarga, bir otda g'ujanak bo'lib o'tirgan Mavlonoga qaradi. Nihoyat, kutilmagan mehmonlarning maqsadiga tushundi chamasi, labida bilinar-bilinmas kulgi bilan Mavlona Muhiddinga qarab ta'zim qildi. "Xush kelibsiz, birodari aziz." Mavlona Muhiddin qizlarnikiday katta, tim qora ko'zlari javdirab, bir qizarib, bir oqarib g'udrandi. Hazrat Nizomiddin xomush rasadxonadagi kitoblarni ko'zdan o'tkazib, son sanog'ini bilmoqni tiladilar. Alaqushchining lablaridagi kinoyali tabassum so'nib, ko'zlari qisildi. Mavlono qachon hazratlariga yukunmishlar? Otdan tushgan Mavlono tili g'uldirab bir nima dedi. Lekin uning so'zini anglab bo'lmas edi. "Xo'p, siz kitoblarni ko'zdan o'tkazar ekansiz, navkarlarning muddaosi nedir?" Boshiga dubulg'a kiygan cho'tir sipoh qovog'ini o'yib, "Biz endilikda rasadxonani qo'riqlab turamiz" deb javob berdi. Alaqushchi yer ostidan Qalandar qarnoqiga qaradi. "Sipohlar rasadxonani qo'riqlar ekan. Sizning muddaongiz nedir, darvesh?" Qalandar to'satdan ko'zlarini o'ynatib, "Bu savolga Mavlona Muhiddin javob bergay" dedi. "Borakalla, Qalandar." Alaqushchi ichida unga tahsin aytib, Mavlona Muhiddinga yuzlandi. Rangidan qoni qochib, "Balli Mavlono" dedi. Salkam chorak asr tahsil ko'rib, boshqalarga ta'lim bergan bu tabarruk dargohga sipohlarni boshlab kelibsiz. Istang o't qo'ying, istang zeru zabar qiling, ixtiyor sizdadir, birodar aziz." Chuziq yuzi ganchdan yasalganday oppoq oqarib ketgan Mavlona Muhiddin novcha, ozg'in qaddi ikki bukilib, ko'zlarini yumib bir nafas turdi. Keyin tekis yerda qoqilib surinib rasadxona tomon yo'naldi. Lekin yong'oqdan yasalgan ikki tavaqali eshikning quyma halqalariga qo'l cho'zarkan yana to'xtab, lablari pichirlab yuziga fotiha tortdi. "Ha, Mavlona Alaqushchi haq. Uning salkam chorak asr umri mana shu muhtasham binoda. Qishin yozin birday salqin, birday osoyishta, nimqorong'i xonalarda, tubsiz falakka qaratilgan olat va usturloblar yonida kitoblar bilan liq to'la javonlar oldida o'tgan edi. Ajabo, u hozir marmar zinadan turib, pastga qarab ketgan mis olatning silliq yaltiroq sathini
va bu noyob olatga ro'baro qilib ochilgan qubbali shift o'rtasidagi tuynuklarni ko'rganda negadir birdan o'pkasi to'lib, ko'ziga milt-milt yosh oldi. Ha, Mavlono Muhiddin rasadxonaning eng pastki oshxonasida o'tirib, bu g'aroyib olat va ustirloblar yordamida ko'kka tikilganda foniy dunyo tashvishlari xayolidan butunlay ko'tarilar, dili bo'lakcha bir zavq va hayratga to'lar, nazarida hududsiz koinot bilan allaqanday ilohiy kuchlar bilan milt-milt yongan sirli sitoralar bilan uzoq va osuda suhbat qilar edi. Ey Parvardigori olam, nechun u ma'sud damlardan ilhom parisining mehribon qanotlari ostida o'tgan u yorug' kunlardan mahrum qilding? Nechun uning gardaniga Mavlono nomiga nomunosib bu tuban ishni yuklading? Boshiga bu tashvish, ko'ngliga bu g'am anduhni solding. Bu o'y dilini chulg'ab olgan bu tiniq mung kutubxonaga kirganida yana ham avjiga chiqdi. Kutubxona ustod davrida qanday bo'lsa shunday turar, tokchalardagi kumush shamdonlarda shamlar yonar, qator kursilar oldidagi xontaxtalarga dasta-dasta kitoblar taxlangan, burchakdagi Mirzo Ulug'bekning yo'lbars terisi yopilgan baland kursisida uning zarbof toni bilan qora duxoba taqiyasi yotardi. Go'yo Mirzo Ulug'bek hayot, go'yo u hozir kirib kelib o'z joyiga o'tiradi va sal bo'g'iq, vazmin ovozda falakiyot sirlari to'g'risida suhbat boshlaydi. Ala qushcha qo'llarini ko'ksida qovushtirganicha eshikdan kirgan joyda devorga suyanib turardi. Mavlono Muhiddin esa bu sokin va muazzam ilm koshonasida hokim bo'lgan allaqanday sirli va ilohiy ruhdan a'zoi badani jimir-jimir qilib javonlar yonidan bir-bir bosib to'rga o'tdi. U kitoblarga qo'l tegizmadi. Ko'k, sariq, yashil va pushtirang charmdan qilingan qalin qo'l yozmalarini ushlab ko'rmadi. Ipak va mavutga o'ralgan risolalarga tegmadi. Lekin shiftga taqalgan javonlarga ko'z tikib, to'rga o'tayotganda yo'q bildi. Eng nodir asarlar, ehtiyotkorlik bilan saqlanib kelayotgan ko'p qo'lyozmalar yo'q edi. Xususan to'rda bo'lakcha e'tibor va ehtiyotkorlik bilan saqlanadigan Movarounnahr fozillari va allomalarining qalin-qalin kitoblari, ipak matolarga o'ralgan qo'lyozmalari ko'rinmas, ularning o'rnida boshqa kitoblar turar edi. Ha, Mavlono Muhiddin bu yerdagi har bir kitob, har bir qo'lyozma, har bir risolani bilar, topib ber desa ko'zini yumib topib bera olar edi. Mana bu yerda harar ipak parda bilan to'silgan alohida javonda ustodning qo'lyozmalari va risolalari saqlanardi. Bu yerda uning qora charm muqovaga solingan 4 jildlik 4 ulus tarixi degan kitobi turar, ipakday mayin oq qog'ozga bitilgan ziji ko'ragoniy jadvallari ham shu yerda saqlanar, jadvallarning yonidan sharhlovchi risolalar joy olgan, yuqoriroqdagi tokchalarga esa ikki ustod Jannat makon Qozizoda Rumiy bilan G'iyosiddin Jamshid kitoblari terilgan edi. Bu nodir qo'lyozmalar, har biri bir qadoq tilla bahosidagi ul kitoblar qayda? Ularni kim oldi? Alaqushchimi? Kitoblarni yashirgan bo'lsa, tillalar ne bo'ldi? Yashirsa ham, qayga yashiradi? Bu xatarli yumush bir o'zining qo'lidan kelarmi? Kelsa, nechun tunov kuni yordam so'rab bordi? Lekin kitoblar yo'q. Eng noyob qo'lyozmalar gumdon qilingani shak shubhasiz edi. Mavlono Muhiddin orqasida ali qushchi turganini sezar edi. U alining odatini, axtidan qaytmaydigan o'jar odam ekanini bilar, hatto shu topda poygakda g'azabdan qaltirab turganini ham his etar edi. Yo'q, aliga hech narsa demaydi. Janob Nizomiddin xomushning so'zlarini unga aytmaydi. Xayoli quyunday to'z to'polon bo'lib ketgan Mavlono Muhiddin nima qilishini bilmay to'rga borgan joyida uzoq turdi. Keyin qo'rqibgina eshik tomon yurdi. U ali qushchiga lommim demay chiqib ketmoqchi edi, lekin ali qushchi gavdasi bilan eshikni to'sdi. Xo'sh, birodari aziz, barcha kufur kitoblar joyida ekanmi? Ha, dedi Mavlono Muhiddin shoshib. Joyida. Bu so'zni xomush hazratlariga ham aytadilarmi? A, Mavlono Muhiddin yalt etib ala qushchiga qaradi. Ala qushchi ko'zlari qisilib, qiyg'ir burnining kataklari g'azabli pirpirab unga qadalib turar, rangidan qoni qochgan, lablari qattiq qisilgan edi. Ha, aytaman, dedi Mavlono Muhiddin dovdirab. Aytaman. Senga bir savolim bor, Mavlono,
dedi alaqushchi. Uning ovozi to'satdan o'zgarib, bo'g'iq eshitildi. Shu bukun tunda a'lo hazratlari, ustod Mirzo Ulug'bek qatl qilinganidan xabaring bormi? Yo sarvari koinot, o'zing madad qilgaysan, dedi Mavlono Muhiddin ichida. U go'yo alaqushchining tarsaki tushirishidan qo'rqqanday g'ujanak bo'lib devorga suyanib turardi.